Bugungi videomizda qanday qilib mana shunday olmali pirogni tayyorlashni o'rgataman. Juda ham mazali, kam masalliqli va oson pirog. Bizga birinchi bo'lib kerak bo'ladi 4 ta tuxum, yarim stakan shakar, 1 piyola un, 3 ta olma va ularni aralashtirish uchun to'g'ri. Tuxumni oqidan sarig'ini ajratamiz. Keyin esa tuxumni oq qismini mikserda ko'pirtiramiz. Tuxumimiz mana bunda tushib ketmaydigan holatga kelgandan keyin biz unga ozgincha-ozginchadan shakar qo'shib ko'pirtirishda davom etamiz. Va barcha shakarni qo'shib bo'lgandan keyin ozgincha-ozginchadan tuxumni sarig'ini qo'shib ko'pirtirishda davom etamiz. Mana tuxumni sarig'ini ham barchasini qo'shib bo'ldik. Endi oz-ozdan un qo'shib aralashtiramiz. Faqat unni mikserda aralashtirmaymiz, chunki unni mikserda aralashtirsak, u hamma yerga chochilib ketadi. Shuning uchun unni qo'shganimizdan keyin buni silikon va lopatkada aralashtiramiz. Endi qolipimizni yog'lab, ustiga bir qavat qilib olmalarimizni terib chiqamiz. Keyin olmalarning ustidan biskvitimizni quyib olamiz. Va buni 130 gradusga 30 daqiqaga duxovkaga qo'ydik. Endi buni kattaroq tarelka yoki laganga ag'darib olishimiz kerak bo'ladi. Mana biskvitimiz mana bunday bo'ldi. Pirogimiz mana bunday bo'lib chiqdi. Ustiga ozgincha saxirning pudrasi sepib yubordik. Juda shirin, juda mazali, zo'r. Mana qanday chiqdi? Bu esa kesilgandagi holati. Juda mazali chiqibdi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar.